Xullas, menda bugungi missiya u ana shu ko'rib turgan tepaligimizga chiqib borish. Ko'ramiz. Ko'ramiz, как будто bir zo'r narsa olib chiqyapti-da, блядь. Mana bular asta-asta chiqib boryapmiz. Oh. Hozir bu yer past ko'ringani bilan aslida, to'g'risi, anchagina baland. To'g'ri, kimgadir qiziq, kimgadir qiziq bo'lmasligi mumkin. Ну, qiziqqanlar qo'ylar, qo'ylar. Xullas, mashaqqat juda ham qiyin. Aytishga oson, lekin qiyin deydi-ku. Shunaqa. Maqsad bitta. Puh, блядь. U ana shu yoqqa borish, chiqish. Shunaqa. Bizda ko'p ketib ozi qoldi. Ko'p ketib ozi qoldi. Osmonni qarang, manzarani qarang. Bahorgi atmosfera, bahorgi manzara, ya'niki o'rmon manzarasi. Zo'r, a? Zo'r, конечно. Xullas, biz yana davom etamiz. Hali nariqacha menimcha hali ancha bor. Menimcha emas, hali ancha bor. Ketdik. Xullas, og'aynilar, aytgan joyimizgacha chiqib oldik. Sizlar ham tomosha qilishlaringiz mumkin. Endi hozir aytishlaringiz mumkin, shunga shunchami deb vahima qilib tashlashlaringiz mumkin, lekin hozir kamera yetkazib bera olmaydigan narsani o'zingizning ko'zingiz bilan tabiiy holatda tomosha qilib tursangiz baribir boshqachada. Xullas shunaqa, og'aynilar, bo'pti, charchamanglar. Sog' bo'ling.